86 savolga qaraymiz. Bizda mana bu yig'indi ma'nosini beradi. Ya'ni neytronlarning yig'indisi protonlarning yig'indisidan ko'p, elektronlar esa protonlardan kam deyapti. Ya'ni elektronlar protonlardan kam bo'lishi uchun u atom bo'lmasligi kerak. Atomda proton elektron teng bo'ladi, to'g'rimi? Biz birinchi mavzumuzda gaplashgandik. Elektron qachon protondan kam bo'ladi? Faqatgina elektron bergan bo'lsa, ya'ni plus bo'lsagina elektron protondan kam bo'ladi. Ya'ni bizada javoblarda C javob chiqib ketadi. Shundan bildikki, chunki hech qaysi bir javobda elektron protondan kam bo'lmaydi xlor anionda, chunki elektron olgan bu. Bularda elektron bittadan berganligi uchun kam bo'ladi. Demak, B javob, D javob yoki C javob bo'lishi mumkin. Ana endi protonlar sonidan neytronlar soni ko'p bo'lishi kerak. Qaysi javobda neytronlar ko'pligini ko'rib chiqamiz. Demak, B javobni ko'radigan bo'lsak, deytrik kationi berilgan. Unda protonlar soni bitta, elektronlari bitta bor edi, o'shani ham berib yuborgan mana. Shu uchun 0 ta, neytronlar massasi 2 deytrikda, protonlari bitta ayirib tashlaymiz, bitta neytron qoladi. Proton bilan neytron bunda teng. Shu uchun bu javob bo'lmaydi. Ana endi C javobni ko'ramiz, vodorod plusda. Protonlar bitta, elektronlari yo'q. Bitta edi mana berib yuborgan. Neytronlar massasi 1, protonlari 1, neytronlari yo'q. Ya'ni neytron protondan kam. Demak, bitta D javob to'g'ri kelish mumkin. Endi ko'ramiz D javob tekshirib. Kaliy plus. Protonlar soni 19 ta, elektronlar soni 18 ta, neytronlar soni massasi 39. Ayiramiz protonlar sonini 19 ni. Qoladi 20. Demak, neytronlar protonlardan ko'p ekan. Demak, mana shu javob D javob olamiz. Xuddi shu aytgan ketma-ketlikda bo'ldi. Neytronlari katta protonlardan, katta elektronlardan. Mana elektron eng kichkina, mana undan keyin proton, undan keyin neytron. Shu uchun javob D.